Nima uchun yoshlarimiz bizlarni ertangi kunimiz deymiz? Mana shu yoshlar, men borman, mana sapchib chiqib, kerak bo'lsa men olaman zimmamga mas'uliyatni deb bolalar chiqsa agar joylarda. Bu mana bolalar. Agarki shunga qurbi yetmasa agar, men o'ylaymanki vaqt bekor ketyapti bular. Bolalarim, farzandlarim, sizlarga aytmoqchiman. Prezident sizlarga aytyapti. Sizlar meni suyanchim, tayanchim. Qo'rqmanglar, marrani katta qo'yinglar. Mana shu osmon, mana shunday yorug' osmon, mana shunday yigitlar, mana shunday qizlar, mana shunday qariyalar. Bu zamonni kim bir vaqtlar havas qilgan edi? Xalqimiz havas qilgandi. Va shunday havasga kim bizlarni yetkazayapti? Faqat yaratganimiz. Yaratganimizdan doim so'rab, mana shunday pok bo'lib ertalab so'rasak, albatta bizlarni yo'limizga